Chikkanlik, ya'ni matoga gul solish juda qadim zamonlarda vujudga kelgan. Ustalar yog'och qoliplarga turli naqshlarni o'yib tushirib, ular yordamida paxta yoki ipakdan tayyorlangan matolarga gul bostirishgan. Xuddi muhr bilan qog'ozga belgi qo'ygandek. Bu san'at turi O'rta Osiyoga Buyuk Ipak yo'li orqali kirib kelgan. Bilasizmi buni? Qadimda O'rta Osiyo chikkanlari bezagan dasturxonlar, choyshablar, kiyim-kechaklar Rossiya davlatlariga eksport qilingan ekan. Sababi-chi, tayyorlagan mato pishiqligi, tabiiyligi, ranglarining o'chib ketmasligi va shaklining betakrorligi bilan ajralib turar ekan. Matoni tayyor holga keltirguncha chikkanlarning ustaxonasidagi mis qozonlar, xoboncha, tarozi, sopol xumlar, suv haroratini o'lchovchi asboblar, tayoqchalar va qoliplar tinmaydi. Oshpazlar qozonda ovqat tayyorlashsa, chikkanlar matoni pishirishadi. Mato chiroyli pishishi uchun achchiq tosh kuni, maydalangan mosh, paxta yog'i, un va yana qancha narsalar solinishi kerak.